Mana ahli gruppa Золотой Mostda рыбалка, короче. Piknik deydi-ku. Xorazm viloyatining lider baliqchilari. Xorazm sovxozini. Mana bu yoqda rais tortyapti, sudakka ertalabdan beri tashlayapti. 5-6 bo'ldi. Lekin chiqmayapti. Bu yoqda bankirma jiyan. Короче, ovon qozonga nimadirlar solyapti. Baliq yo'qligi uchun ilojimiz yo'q. Bugun shu go'shtlik. Bugun bitta bizlarda emas, hammada baliq yo'q ekanda o'zi. Hammada вобла. Baliq bor, faqat вобла. Bular ham o'lik. Nerdan solyapti? Voy, sikdingda. Qo'lim kesilmang dedi.